Oliy Majlis Senatida O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Video konferens aloqa tarzida o'tkazilgan yig'ilishda Surxondaryo viloyati hokimligi majlislar zalidan viloyat hokimi To'ra Bobolov, senatorlar, mutasaddi boshqarma va idoralar rahbarlari, mahalliy kengash deputatlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Soru sandılar. Tabii, bank kızımı halkların tamamından sadır edilmek. Bana şu işte kısımda demek, kavuzun halkları tepeydi. Yig'ilish davomida Milliy kengash a'zolari hamda mas'ul idoralar vakillari tomonidan korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha bir qator ustuvor yo'nalishlar muhokama qilindi. Tadbir davomida sog'liqni saqlash va davlat xaridlari sohalarida korrupsiyasiz soha loyihasini amalga oshirish bo'yicha bajarilgan ishlar tahlil qilindi. Mazkur sohalarni tartibga solish bo'yicha bir qator yangi normativ huquqiy hujjatlar va hujjat loyihalari ishlab chiqilgani e'tirof etildi, ammo bu borada hali qilinishi kerak bo'lgan ishlar ham talaygina ekanligi aytib o'tildi. Muhokamalar davomida mazkur kamchiliklarni bartaraf etish va har ikki sohani korrupsiyasiz sohaga aylantirish bo'yicha tegishli takliflar bildirib o'tildi. Korrupsiyaga qarshi qanday islohotlar bo'lyapti, qanaqa yangiliklar bo'lyapti, shu bo'yicha selektorda qatnashdik, ma'lumotlarni oldik, axborotlarni oldik. Biz juda ham xursandmiz, mana shu davlat juda ham katta e'tibor qaratayotganiga. O'rta Osiyo mamlakatlari tadbirlarida va ushlar orasida bizning O'zbekiston o'ylaymanki, juda ham katta qadamlar bosyapti. Shuningdek, sog'liqni saqlash sohasida ham korrupsiyasiz soha loyihasi doirasida bajarilgan ishlar va oldinda turgan ustuvor vazifalarga to'xtalib o'tildi, tahlil qilindi. Bu boradagi kamchiliklar ham kengash a'zolari tomonidan tanqidiy tarzda baholandi. Viloyatimizda ham viloyat sog'liqni saqlash tizimida ham keng ishlar amalga oshirilmoqda. Qurilish sohasida, buxgalteriya hisob sohasida, ish bilan ta'minlash sohasida turli xil korrupsion holatlarni oldini olish bo'yicha viloyat hokimligi, viloyat prokuraturasi, ichki ishlar xodimlari hamkorlikda sohada korrupsion holatga yo'l qo'yilgandan keyingi tadbirlar emas, balki ularni oldini olish bo'yicha tadbirlar ishlab chiqilib, yo'l xaritasi belgilab olingan. Biz o'zimizga tegishli, aynan shifokorlar o'zimizga tegishli xulosalarni oldik. Yig'ilish davomida ko'rib chiqilgan boshqa masalalar yuzasidan ham tegishli qarorlar qabul qilindi.